Ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasida O'zbekiston-Finlandiya hamkorlik yo'nalishlarining istiqbollari mavzusida xalqaro forum bo'lib o'tdi. Unda Finlandiya ta'lim tizimini o'rganish va uni yurtimizda joriy etish masalalari o'rtaga tashlandi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. 8-apreldan 14-aprelgacha yurtimizda Finlandiyaning bir nechta sohalardagi qator kompaniya rahbarlaridan iborat delegatsiyasi yurtimizda bo'lib turishibdi. Ular 7 kun davomida Navoiy, Buxoro va Samarqand viloyatlarida bo'lib, ta'lim sohasidagi mutasaddilar bilan muzokaralar olib bordilar hamda memorandumlar imzolandi. Xalq ta'lim tizimida o'quvchini testga va imtihonga tayyorlaydigan standartlardan voz kechilib, Finlandiya tajribasi asosida yoshlarimizni aynan hayotga tayyorlaydigan milliy o'quv dasturi joriy etilmoqda. Xalqaro tajribaga nazar solsak, ta'lim sifatini baholash bo'yicha tadqiqotlardagi savodxonlik ko'rsatkichlarida finlandiyalik o'quvchilarning reytingi yuqori pog'onalarda turadi. Xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatov Osiyo davlatlari va Finlandiya ta'limidagi farqlarga to'xtalib o'tdi. Koreyada boshqa shu Osiyo davlatlari, chunki hayotda raqobatbardosh uchun bo'lishin qattiq majburlab o'qitdi. Shuning hisobiga ham balkim o'sha PISA'dagi ko'rsatkichlar yuqori. Lekin buni 380 gradusdagi bu yo'nalishni qaraydigan bo'lsak, bu Finlandiya. Finlandiyada majburlab o'qitish, unaqa bolani qiynash degan narsa yo'q. Eng butta mana eng baxtsiz bolalikdan butta baxtli bolalik. Va imkon boricha dasturlarni ham qiyin narsalarni yuqori oliy ta'limga o'tkazib yuborgan va ko'pchilik o'quvchilari oliy ta'limga kiradi, o'zining yo'nalishi bo'yicha o'qiydi. Yana bir ahamiyatli tomoni shundaki, ushbu amalda qo'llanilishi rejalashtirilayotgan tajribalar avval viloyatlarda sinovdan o'tkaziladi. Qo'qon universitetini taklifiga binoan o'sha Qo'qon shahrida birinchi Finlandiya xalqaro IT maktabini ochish bo'yicha kelishuvlarga erishib qoldik. Xudo xolasa, agar u tashkil qilinsa, kelajakda butun viloyatlarga ham buni yoysak bo'ladi. Ayni vaqtda mana aytib o'tganimdek, Samarqand shahrida ham kecha o'sha Finlandiya bilan qo'shma maktabgacha ta'lim muassasasini tashkil qilish bo'yicha kelishuvga erishildi. Muzokaralar davomida yana bir muhim kelishuvga ham imzolandi. Unga ko'ra Navoiy va Buxoro viloyatlarining professional ta'lim muassasalari bitiruvchilarini Finlandiyaga amaliy stajirovka o'tashlari uchun imkoniyat yaratiladi va 2030-yilga kelib esa bu ko'rsatkich 10 ming nafarga yetkazilishi reja qilingan. Shuningdek, joriy yilning mart oyidan boshlab finlandiyalik o'qituvchi Elisa Miljana Ladenperaga Zarafshon shahridagi birinchi sonli maktabda o'quvchilarga xorijiy til sifatida fin tilidan saboq berib kelmoqda. Bu ham bu borada boshlangan ishlarning samarali natijasi ekanligini ko'rsatadi. Ayshoq Xushnazarova va Hojiakbar Ibodullayev, Hudud yoshlari informatsion dasturi uchun.